Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana boy bo'lish uchun sirlarni o'rgataman. Boy bo'lish sirlarini o'rgataman. Mana assalomu alaykum hammaga. Boy bo'lish uchun nima qilish kerak? To'g'rimi? Boy bo'lish uchun nima qilish kerak? Hozir sizlarga hamma yo'lda aytib, o'rgatib tushuntiraman. Birinchi o'rinda boy bo'lish uchun yoshliginglarda boy bo'lish uchun nima qilish kerak? Birinchi o'rinda eng birinchisi. Mana eng birinchi o'rinda boy bo'lish uchun, boy bo'lish. Boy bo'lish uchun birinchi o'rinda mentalitetni o'zgartirishimiz kerak. Bu degani xuddi boylarga o'xshab o'ylashimiz kerak, boylarga o'xshab kiyinib yurishimiz kerak qo'ldan kelgancha. Haligi mana masalan "Welcome my home" deydiyu, manaqa kiyimlarda Gucci, bunday ishtonlar, Nike, Pike bori нормальный bitta anaqa nima deydi, yaxshigina daromadni kiyiming uchun ishlatish kerak. Haligi xuddi boylarga o'xshab yurish kerak. Odam boylarga o'xshab yurishi kerak. Mana outfit deymizmi? Kiyim kiyish, kiyinish. Kiyish, kiyinish. Bo'ldi shu, kiyish, kiyinish birinchi o'rinda. Yaxshi chiroyli kiyinib yurishimiz kerak. Mana nima bizni boy qiladi? Qachon yaxshi kiyinsanglar, chiroyli kiyinib yursanglar, аккуратный yursanglar, toza, chiroyli bo'lib, стильный bo'lib yursanglar, bu sizlarga где-то 10 ball, 20 ball berib tashlaydi. Уверенность kiradi ichinglarga. Birovlar ko'ziga boshqacha ko'rinasizlar, стильный ko'rinasizlar. Qachon haligi chiroyli kiyinib yursanglar, o'zinglarni ichinglarda ham anaqa bo'ladi, nima deydi, kuchi bo'ladi. Уверенность bo'ladi. Shu уверенность larni boy qiladi. Eng katta narsa, sizlarni boy qiladigan narsa bu уверенность ga kiradi. Уверенность mana birinchisi bo'ldi. Uchta faktorni aytaman. Ikkinchisi мышление, o'ylash, boylarni o'ylashimiz kerak. Boylarni o'ylashimiz uchun boylarni kitobini o'qishimiz kerak, boylarni kun tartibini o'tkazishimiz kerak. Boylar qanday o'ylaydi, qanday gaplashadi, hamma yoqni yozib olib, ularni mentalitetiga kirishimiz kerak. Mana mentaliteti, boylar mentalitet. Mentalitet degani shu xuddi sizlarga tushuntirganimdek. Uchinchi o'rinda nima? Uchinchisi degani bu uchinchisini aytaman, bu energiyamiz kerak. Энергичный lar boy bo'ladi dunyoda. Энергичный lar oxirigacha boradiganlar, настойчивость deydimi? Oxirigacha boradigan odamlar. Bu degani energiya. Energiya olishim uchun energetik. Bilmayman nima deydi? Energetik. Energetik. U energetik degani bu bitta энергичный ichimlik ichadigan narsa degani emas bu. Energiya olish uchun nima qiladi? Hayotda tabiiy energiya olish uchun. Har juda ko'p yo'nalishlari bor. Yaxshi энергичный bo'lish uchun birinchi o'rinda yaxshi uxlab, yaxshi dam olishimiz kerak. Yaxshi vaqtida uxlab, vaqtida dam olib, erta turib, erta turishimiz kerak. Keyin to'g'ri ovqatlanishimiz kerak. Bu birinchi o'rinda uyqu. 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 Ikkinchisida to'g'ri ovqatlanish. To'g'ri ovqatlanish. Bilmayman, shu короче o'rgansanglar men shunday o'taman. To'g'ri ovqatlanish, uyqu, keyin uchinchisida sport kiradi. Sport. Uchinchisida sport. Sport. Yaxshi sport bilan shug'ullansanglar, o'zinglar charchatib, charchasanglar yaxshi uxlaysizlar. Yaxshi uxlagandan keyin appetitinglar ochadimi? Yaxshi sportdan keyin kuchinglar ketadi, qoninglar ochadi, yaxshi ovqatlanish kerak, yaxshi, to'g'ri ovqatlanish kerak. Xo'pmi, hammasini aytib o'taman mana. Boy bo'lish uchun men sizlarga uchta narsani ochib berdim. Короче, bugundan boshlab harakatinglar qilinglar, chiroyli kiyinib, yaxshi энергичный bo'lib, yaxshi aniq tonusda yuringlar. Mentalitetinglarni ham o'zgartiringlar. Окружение ni, odamlarni, aqlli odamlar bilan ko'proq gaplashinglar. O'zlaridan aqlli bo'lgan odamlar bilan gaplashinglar. Qo'linglardan kelgancha. Agar unaqa odamlarni topa olmasanglar, internetdan ko'ringlar. Internetdan, kitoblardan istanglar. Ana shunaqa qilib topsanglar bo'ladi. Men sizlarga ishonaman, hamma yo'q qo'limizdan keladi. Kelajagimiz oldinda qani ketdik.